Bugun korotkiden qildik. Avvalo ming bor uzr so'raymiz xalqimizdan. Bugun Xalqobodda katta avariya bo'lgan. Abetda svet bir 10 martadan o'chib ko'p yondi. Ko'p texnikalarimiz buzilib qoldi. O'shalarni to'g'rilashga ancha vaqtimiz ketib qoldi va sanitarniy den qilib, kechki paytga kafemizni yopdik. Polniy уборка qildik. Hamma narsalarni tozalab, cho'tki qilib, xudo xolasa xalqimizga yaxshi xizmat ko'rsatish uchun bitta tayyorlab oldik. Ming bor uzr. Telefonlarni ko'tarmadik. Bugun soat 3 dan keyin zakaz umuman olmadik. Dastavkaga ham va kelgan mijozlarimizga ham borka qilib, yig'ishtirib, tozalab, xudo xolasa sizlarga yaxshi xizmat ko'rsatish uchun hamma narsalarimizni to'g'rilab oldik. Va yana bitta kichkina e'lonimiz bor. Oxirigacha ko'ringlar videoni. Ish bo'yicha direktimga hamda kommentariyamga portlab tashlayapsizlar. Iltimos qilgan bo'lar edim. Oshpazlar, ofitsiantlar, texnichkalar va kafe yo'nalishida ishlagan xodimlar diqqatiga. Agar mabodo siz ishlash maqsadingiz bo'lsa, ishlagingiz kelsa, faqatgina kafemizga keling. Ya'ni agar manzilingiz yangi yo'lda bo'lsa, ya'ni kommentariyamga yoki direktimga yozsanglar, biz atvet qaytarmaymiz. Aniq ishlamoqchi bo'lganlar faqat kelishinglarni maslahat bergan bo'lardim. To'g'ri tushuninglar. Shu yerga kelinglar, ishlash maqsadinglar bo'lsa, shu yerda o'zida ishga qabul qilamiz va shu yerda o'zida gaplashamiz, jigarlarim. Xudo xolasa biz har doimgidek xalqimizga yaxshi xizmat ko'rsatish uchun hamma narsaga tayyormiz. Sizlar ham qo'shilsanglar, sizlar bilan birgalikda yana ham yaxshi xizmat ko'rsatamiz. Faqat bitta bizda bitta maqsad. Har kuni yanada yaxshiroq va yaxshi xodimlar bilan maza qilib ishlaymiz, jigarlar. Hech kim ishdan bo'shamagan, hech kim ketmagan. Shunchaki ish soatlari ko'payyapti, bizga ishonch bildirayotgan xalqimiz ko'payyapti. Shuning uchun qo'shimcha xodimlar olib, yaxshi xizmat ko'rsatish uchun harakat qilamiz, jigarlar. Tak shunaqa ertaga ertalab 10 may kunidan hammalarni kutib qolamiz. Like bosib yuboringlar, bosmagan bo'lsanglar.